Assalomu alaykum, O'zbekiston novchaklarimiz, YouTube ishqibozlari, Instagram, TikTok kanallarimiz bor. Har harda noviylar gruppasiga ham tashlab turiladi. Xudo xohlasa, aloqadamiz. Abdumanijon tandirlari. 2025 28 mayda, Xudo xohlasa, tandirlarimiz. Shu tandirimiz, Xudo xohlasa, Qo'qonga chiqib ketilyapti. Qo'qon, o'zimiz Qo'qonga. O'zim Qo'qondanman, Xudo xohlasa. Abdumalik. Shu O'zbekiston bo'yicha hamma taniydi. Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, Amerikaga ham kerak bo'lsa, tandirlarimiz jo'natganmiz. Abdumalik tandirlari jo'nagan. Borgan, Xudo xohlasa. Aloqadamiz. Telefon nomerlarimiz 93lik 820 15 15, ikkinchi nomerimiz 94lik 721 66 66. Har doimgidek Abdumalik tandirlari. Hamma razmerdan bor, Xudo xohlasa. Uy tandir deysizlarmi, somsa tandir deysizlarmi, yer tandir deysizlarmi, go'sht tandir, tovuq tandir deysizlarmi, hamma razmerdan bor, Xudo xohlasa. Abdumalik tandirlari.